Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari va yangi kirgan muxlislar. Kirib kelgan 2024-yil hammalaringizga omadli kelsin. Kim qanaqa yaxshi texnika, yangi texnika niyat qilgan bo'lsa, hammasi amalga oshsin. Bizga xizmatga pastayanni eski yil 2023-yil Ortiqjon Jo'rayev kanali bilan birga bo'lib videolarini qoldirmay ko'rib, layklarni bosib, bang'illatib kommentariyalarni yozgan obunachilarga juda ham kattadan-katta rahmat. 2024-yilda ham bundan zo'r texnikalarni olib chiqishga harakat qilamiz. Sizda ham sotiladigan texnika agregatlar bo'lsa, videoni pastida telefon raqamlarimiz bor, Telegram ishlab o'tiribdi, 24 soat tashaysiz rasmlarni, ma'lumotlarni qoldirasiz. Bu yog'ini chotki bomba qilib olib chiqamiz. Hammalaringizga rahmat, ko'p gapirib o'tirmaymiz. Bugungi sonimizda ham eng zo'r texnikalar to'da bo'lgan, qani ketdik bir boshdan ko'rib, baholab telefon qilishingiz mumkin ekanlar. Qani ketdik, tesorigda zo'ri bo'ladi. Har kun kommentariyalarga tesorigda zo'ridan, teqirqda zo'ridan deb yozgan obunachilarimiz uchun Surxondaryo viloyati Termizdan tesorigda oldi vidushligi bo'ladi. Motor polni remont qilingan, 1 gram ham moy yemaydi. Korobka ham noldan qilingan, vomla ishlaydi. Rolla gidravlika oldi. Передоглик, передогли ham ishlaydi bron joyida. Bron aybi yo'q. Rolla gidravlika, KAMAZ gitara qo'yilgan, pavorotnik, avareyka, patfarnik, hamma elektronika qilingan, ulangan. Bron joyida bron ayb, bron xarajat umuman topolmaysiz. Yana qo'shib beriladigan orqasidagi chizili bor. Chizili bilan komplekt 303 million ozmos kamo bo kelishamiz deyaptilar. Telefon qiling, qolgan ma'lumotlarni ham kiday telefonda. Surxondaryo viloyati Denov silov uchun yana bitta MTZ 3 kali solik Belarusda Arzona agregati bilan birga bo'ladi. Qani ketdik. Sherda ko'rib o'tirgan MTZ Belarus traktori. Sostenasi zo'r, motorlari qilingan, 1 gram ham moy ham yemaydi, 1 gram ham moy oqmaydi ham. Korobka zadnomosda umuman gap so'z yo'q, hamma joyi chiki-piki deyaptilar. Yana qo'shib beriladigan kultivatsiyasi bor ekan. Kultivatsiyani daji uyg'ut beradiganlari, hamma narsasi bor, hammasini qo'shib beramiz, hammasi ishlaydi deyaptilar. Dokumentda umuman kamchilik yo'q. Komplekt 70 million, yesichu Adelli ham kelishaveramiz, traktorda o'zi 55 million deyaptilar. Realni olaman degan faqat telefon qilsin, narxini realni aytib eshitamiz deyilgan. Telefon nomerlar pastda, telefon qiling. Ana endi pul topar moshinni zo'ri bo'ladi, legendarni UAZ Bartavoyda zo'ri 1984-yil ishlab chiqarilgan Xorazm viloyati Xazarasdan bu pul topar moshinchamiz. Yoqilg'isi 3ta 50tadan 150talik metan ustanovka qilingan, metanda ham umuman problema yo'q deyaptilar. Dokumentlari hammasi joyida, motor, korobka hammasi ideal olib minish kerak, pulni topish kerak, tamom deyaptilar. Narxi 300 million, telefon qiling. Kamo bor kelishtirib beradi. Kel 100 traktor MTZ motor. Mana eshitib o'tiribsiz, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'onlik biratdi gaplarini. New Holden TS 100 bo'ladi MTZ motorda. MTZ motorda ham ko'rib o'tiribsiz, nagruzkaga vabshe qiynalmay chotki ishlaydigan New Holdenni zo'ri deyaptilar. Hamma joyi udar chotki bomba qilib qo'yilgan. Ichlari ham, salonlari ham hammasi chotki akkuratni. Man degan Belarusdan qomaydi, mami degan Belarusdan ideal holatda deyaptilar. Hamma joyiga garantiyasi bor ekan. 2009-yil ishlab chiqarilgan texnika, olasiz, minasiz. Texnikachamizni narxiga kelsak 10 ming dollar deyaptilar. Bu aytiladigan narxi, telefon qilsangiz kamo bo kelishtirib beradilar. Bu New Holdenga hamma zapchasti o'zimizdan topib, любой payt qo'yib, любой payt yo'qotmay ishlatsa bo'ladigan texnika deyaptilar. Telefon nomerlar pastda, telefon qiling. Ana endi katta texnikalar tortadigan agregatni zo'ri bo'ladi Xorazm viloyati Qo'qondan. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan lazerni, urvunni zo'ri 2019-yil ishlab chiqarilgan, 4,5 metr uzunlikka, hamma joyi yangiday, juda ham kam ishlagan, super sostenada, bron joyida xarajat yo'q, olib ishlatish kerak. Любой katta texnika tortadi, yerni urvun qilib, chotki qilib, lazerda tekislaydi. Narxi 200 million riyal olaman deganiga kami bu, telefon qiling. O'zlari bilan narxni yana kelishsangiz bo'ladi.
Biz Farg'ona viloyatidan New Holden TD 40 bo'ladi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan traktor 2019-yil ishlab chiqarilgan, sosteyanasi yangi bron joyi ochilgani yo'q. 1500 soat ishlagan traktor, hamma joyi radnoy, hamma joyi o'ziniki. Karoch texnikachamiz yangi yana qo'shib beriladigan zo'r sosteyanadagi puligi chizilib bor ekan. Hammasi kompleks 26 ming dollar kami bor. Kelishtirib beradilar, telefon qiling, telefon nomerlar pastda. O'zlari bilan yana narxlarni kelishsangiz bo'ladi. Ana endi arzon pres aparat so'ragan akalarimiz uchun Surxondaryo viloyati Sherobotdan Surxon laiklasilardan 2012-yilda ishlab chiqarilgan mana shu yerdagi pres aparat. Sosteyanasi zo'r, ishlab turibdi, ishga tayyor, kamchilik topolmaysiz, xohlasangizlar ishlatib ko'rib olishingiz mumkin deyaptilar. Narxi 40 million, yana kami bor, kelishsak bo'ladi deyaptilar. Juda ham arzon narxda, telefon qiling. Yana ikkita arzon agregatimiz bo'ladi. Qashqadaryo viloyati Chiroqchidan Qashqadaryo sizlar uchun chizil bilan zo'r sosteyanadagi puluk, ikkov ham zo'r sosteyanada xuddi ko'rib turganingizdek narxi 5 million srochno sotiladi. Pul zalurligi uchun bo'lishi shu narxda, faqat realni olaman degan telefon qilsin. Realni aytib eshitamiz deyaptilar, telefon nomerlar pastda, telefon qiling. Mana endi gaz 53 samosvalni zo'ri bo'ladi. Qashqadaryo viloyati kitobdan qashqadaryolik obunachilar, sizlar ham borsizlar, sizlar uchun samosvalni ideali, superi, udari deyaptilar. Chindan ham udari ekan, vapshe biron joyda kamchiligi yo'q. 1986-yil ishlab chiqarilgan, motor korobka umuman xarajat yo'q. Yoqilqi, metan, 5ta balon bor, 4tasi olmishtalik, bittasi 90talik deyaptilar. Balonlarni 6tasi ham pashti yangi. Biron joyda biron xarajat yo'q, dokumentda ham umuman 1 gram ham xarajatlik ishi yo'q deyaptilar. Olish kerak ekan, minish kerak ekan. Narxiga kelsak 5500 dollar juda ham arzon narxda, telefon qilsangiz kami bor, yana videolari bor. Ko'rib baholab tortinmay telefon qilasiz, narxini telefonda aytib eshitsangiz. Ana endi arzon texnikalarimiz qoldi. Andijon viloyati Ulug'nordan mana shu yerda ko'rib o'tirgan T28 shishakor akvariumni zo'ri bo'ladi. Andijon sizlardan laiklas, sizlar uchun agregatlari bilan T28 da ideali. Motor korobkasida umuman kamchilik yo'q. Stator akkumulyator bor, joyida zavodit bo'ladi. Sosteyanasi korochi udar, kamchilik umuman yo'q deyaptilar. Bu traktorimizga zo'r sosteyanadagi tilichkasi, tilichkani setkalari ham bo'r, ishlashga tap tayyor. Zo'r sosteyanadagi yana bitta chizili ham bor, qo'shib beramiz deyaptilar. Kompleks 305 million realni olaman deganiga kami bor, kelishtirib beradilar. Bu traktorda prosta minadigan odam yo'qligi uchun sotamiz deb lakamiz o'zlari Rossiyada ekanlar, telefon qiling, qolgan ma'lumotlar telefonda. Ana endi yana bitta pul topar moshinchani zo'ri bo'ladi. Qashqadaryo viloyati Ko'kdaladan mana shu yerda ko'rib o'tirgan Opel Combat'ni zo'ri, ideali, pul topib yurgan moshinchani idealchasi, superchasi deyaptilar. 1994-yil ishlab chiqarilgan, yoqilg'isi solyarkada 100tada 4,5 litr rasxod qiladi, hamma joyi ishlaydi, hamma joyi super, 5talik korobkada kraskalari ham daje toza, urilmagan, durtilmagan super sosteyanadagi moshin deyaptilar. Narxi ham juda ham arzon narxda, 300 million ekan, telefon qiling, yana kami bor, kelishtirib olsangiz bo'ladi. Qolgan ma'lumotlar har doimgidek telefonda. Ana endi yana bitta texnikani legendarnisi bo'ladi, kattasi, dodasi, bobosi mana shu yerda ko'rib o'tirgan T150 ni ideali, superi, hamma joyi radnoyi, bir qo'l minilgani. Qashqadaryo viloyati kasbidan Qashqadaryo laiklar, sizlardan Qashqadaryo bugun chempion. Texnika hamma joyi garantiyalik, radnoy kraskada, radnoy hamma joyi o'ziniki, ishlaydi, ishlashga tayyor, bron aybi yo'q. Olasiz, minasiz, bron joyiga bronta zapchastcha ham, bo'lchcha ham qo'ymaysiz, faqat minasiz tamom deyaptilar. Yana orqasidagi qo'shib beriladigan puligi bor ekan, 5 korpuslik qo'shib beradilar. Hammasi kompleks, juda ham arzon narxda bo'libdi, 80 million videolari bor, ko'ring, baholang. Tortinmay telefon qiling, yana kami bo'l, kelishtirib olsangiz bo'ladi. Akkumulyatorda yonadi mana. Akkumulyator. Mana akkumulyator qo'yadigan joyi. Mana kabina hali qilt etgan yo'q akajon mana. Ko'ring. Ushbu oynalar ishlaydi mana. G
gaz 53 samosvalli polni hamma joy ko'rib chiqilgan yangida qilingani bo'ladi. 1992-yil ishlab chiqarilgan gaz 53 sostenasi vapshe udar daje metalla ustanovka qilingan 6 tarpeda balon metani bor. Dokumentlari hammasi joyida, sostenasi biron joyida kamchiligi yo'q, garantiya deyaptilar. Olib ishlatish kerak, soqqani topish kerak, tamom. Yana videolari bor, ko'rib baholaysiz. Narxiga kelsak juda ham arzon narxda bo'libdi. 65 milyon realni olaman deganiga yana kami bor, pul zalur, sroshni sotish kerak deyaptilar. Telefon qiling, qolgan ma'lumotlarni telefonda oling. Dadasidan bo'lsin, dodasidan bo'lsin degan biratlarimiz uchun texnikalarni zo'ri qoldi. New Holden TD110 bo'ladi. 2018-yil ishlab chiqarilgan zadmos korobkalari ochilmagan radnoy, hamma joyi o'ziniki, 4 korpuslik plugi bor, 3 korpuslik qilib ishlatganmiz. Buni ham qo'shib beramiz. Texnikamizda hamma joyi yangiday, biron joyida biron xarajati yo'q. Ideal holatdagi, super holatdagi New Holden TD110 deyaptilar. Narxiga kelsak 26 ming dollar, telefon qiling, yana kami bor, kelishamiz deyaptilar. Bu aytiladigan narxlari, qolgan ma'lumotlarni telefonda olib narxni kelishsangiz bo'ladi yana. Shunga o'xshagan kerak bo'ladigan tovarlar bo'lsa internet magazin 3-7 deb Telegramga yozasiz, yo mana bu yerdagi telefon raqamimizga Telegram bor. Telegramimizga yozsangiz, biz silkalarini tashlab beramiz. Internet magazin 3-7 deb Telegramga chiqadi. O'zingizga yoqqan narsalarni tanlasangiz, biz siz aytgan adresgacha juda ham arzon narxda yetkazib beramiz. Hammalaringizga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hamisha ishlaringizga omad. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Like'larni bosib kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. Aziz obunachilar, sizda ham shunga o'xshagan texnika, agregat, zapchas, luboy sotiladigan uyingizga keraksiz narsa bo'lsa, videoni boshida telefon raqamlarimiz bor, reklama xizmati uchun Telegram kanallarimiz 24 soat ishlab turibdi. Luboy paytashang, biz chiroyli qilib reklamalarimizni chiqarib beramiz. Ortiqjon Jo'rayev degan Telegram kanalimiz bor, Ortiqjon Jo'rayev degan YouTube kanallarimiz bor. Juda ham ko'p texnikalarni juda ham tez chiqaramiz. Boshqa YouTube kanallarga nisbatan bizning kanalga juda ham tez chiqadi. Rasm donalarimizni tashlash usul etmasdan uyingizga klient bo'lib beradi. Forum Mayrzan kanalga tashang texnikalarimizni, biz banglatib chot qilib chiqarib beramiz. Texnikalarimiz bo'lsa, sotmoqchi bo'lsangiz, olmoqchi bo'lsangiz, videoni pastida podpisa qiladigan majamiz bor, qizil o'shani bosib qo'yroqlarni bosib qo'yasiz. Yangi chiqqan texnikalarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Layklarni banglatib bo'lsin, kommentariyalarni yozing. Bugungi sonimizni shu texnikalar bilan yakunlaymiz. Hammalaringizga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Sala, bug'doy pishganda, maqtab berdi, kelganda, salatga qo'ying, salatga, salatga qo'ying, salatga.